Aytishadi-ku, aka, ona bor hayotda yashashi boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha, kirsa ham hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashashi boshqacha. Yashaydi onamiz mana bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman, bir umr tugamas baxtni so'rayman, onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Canım anam, damarda kanım anam. Cennet ayaklarındadır gülistanım anam. Sensiz dözmez yürek, Allah ayırmasın. Kederi Aytishadi-ku, aka, ona bor hayotda yashashi boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha, kirsa ham hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz mana bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman, bir umr tugamas baxtni so'rayman, onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Canım anam, damarda kanım anam. Cennet ayaklarında.